yashaydigan oilalardan qilsin muvaffaq kishlardan qilsin allohim amin buyerda tolib ilimlar hammamiz alhamdulillah har kuni birga darslarda zikrlarda yuribmiz alhamdulillah endi bir maj shu o'tirishimiz munosabati bilan ozroqqina bir majlisda kaforati o'laroq bir suhbat qilaylik degandik chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar qaysiki qavm bir majlisda o'tirib ollohni zikr qilmasdan turib ketib qolsa eshakni go'shtini yeb turgan bo'ladi deganlar ya'ni bu juda ham yomon o'xshatuv munkar narsa bu shuning uchun ham doim biz e, toliblmlar qayerda bo'lsa bir majlisda o'tirganda nimadir zikr qilib eslatib allohni ne'matlarini bir birimizga gapirib u shart emas hech kim bilmagan gapni gapirish shart emas yoki gapirilmagan gapni yapar, topib gapirish shart emas la ilaha illallohni shartlari la ilaha illallohni mohiyati ahamiyati haqida uni gapirish o'zi juda muhim narsa bu ham yoki odob axloq haqida ollohni ne'matlarini bir birimizga eslatish muhimi allohni zikr qilish inshaalloh mana shu majlisimizda ham shu majlislardan bo'lishini allohdan so'raymizki allohni rahmati tushadigan turgan paytda turinglar gunohlaring mag'firat bo'ldi deb farishtalar aytadigan majlislardan bo'lsin allohim amin imom buxoriy rohimaulloh o'z sahihlarida abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki bani isroilda ikkita odamni hikoyasini aytganlar ya'ni qisqacha men hadis ma'nosini aytaman bir odam boshqa bir kishidan qarz so'radi ya'ni ming dinor qarz so'radi ming dinor degani hozirgi kunda to'rt kilo ikki yuz ellik gramm oltin bo'ladi qarz so'raganda haligi qarz so'ralgan odam aytdiki vakil olib ket dedi olloh vakillikka kifoya qilmaydimi dedi kafil olib ketuvdi olloh meni kafilim dedi keyin haligi odam buni olloh meni vakilim olloh meni kafilim degan narsasini qabul qildida hech qanday guvohsiz hech qanday kafilsiz unga ming dinor qarz berdi ma'lum bir muddatgacha keyin u qarzni uh, olib ketdi u dengizni narigi tomonidagi odam ekan dengizmi bir daryomi katta suv bo'lgan o'sha suvni narigi tomonida yashaydigan odam ekan qarz olgan odam qarzni berish vaqti kelgan paytda qarzni beraman deb qarzini olib qo'liga tayyorlab kelsa dengizda kemalar yo'q ekan harakat qilgan o'tolmagan hech suvdan o'tishni iloji bo'lmagandan keyin keyin bu odam aytdiki ey robbim men paloncha bandangdan qarz so'ravdim u mendan kafil so'ravdi seni kafil qiluvdim vakil so'ravdi seni vakil qiluvdim o'zing shuni ado qilgin meni nomimdan mani ko'rib turibsan ojizman narsani olib borib berolmayman deb bitta o'tinni olib turib o'tinni kavok qilib ichini yorib ichiga ming dinor pulni joylashtirar ekan ming dinor to'rt kilo ikki yuz ellik gramm oltinni o'sha o'tinni ichiga joylashtirib ichiga xatni yozib tiqib haligi o'tinni yaxshilab teshigini cho'p bilan mahkamlab turib suvga tashlab yuborar ekan o'zing yetkaz shuni deb keyin haligi suv oqib oqib o'sha haligi narigi tomonga borganda qarz bergan odam endi men aldadim nahotki men aldandimmikan mendan olgan odamdan na men kafil oldim na vakil oldim olloh vakil bo'luvdi olloh kafil bo'luvdi ey olloh seni deb beruvdim men shuni deb haligi kemalar keladigan joyga borib kutib turgan ekan kelib qolsa shu pulimni olay deb qarasa kemalar ham kelmagan keyin oxiri qarasa bir o'tin oqib kelyapti hech bo'lmasa shuni olib ketay olib borib uyga borib yoqaman deb o'tinni uyga olib ketgan olib borib turib o'tinni yorsa ichidan tilla chiqqan ming dinor pul ichidan khat xat chiqqan xatida deb yozilgan men ollohni vakil qiluvdim ollohni kafil qiluvdim ollohga topshirdim shuni o'zing yetkazgin olloh o'zi qarz egasiga yetkazsin deb yozilgan ekan keyin vaqtlar o'tib keyin haligi odam yana boshqa bir ming dinor pul olib kelar ekan bu yoqqa kelganda u bilan uchrashgandan keyin uzr so'rab turib birodar uzr o'rtamizda mana shunaqangi vaqtga kelishilgan kiliş, edi e, men olloh shohidki birinchi kema bilan kelyapman degan shu vaqtgacha hech bir kema bo'lmay qoldi suvdan o'tishga shu iloji bo'lishi bilan imkon bo'lishi bilan oldinga keldim ki deganda haligi odam aytar ekanki sen birortadan menga pul berib ormaingmi degan biror kishidan beribyormaingmi oldin deganda yo'q degan yo'q demagani aytganki men senga aytyapmanu birinchi kema bilan kelyapman deyapman boshqa hech imkoni yo'q edi kelishni menemas mendan boshqa odam ham kela olmasdi bu yoqqa deganda bo'lmasa sen berib uborgan kishi menga omonatni ado qildi degan haligi sen tashlagan o'tinni ichidan tilloni men oldim olloh menga yetkazdi bo'ldi sen bemalol ketaver der ekan shunda bu odam chiqib ketgan masjidda rasululloh bu gapni aytganlaridan keyin ovozlar ko'tarilgan sahobalar unisi bunisiga gapirgan omonat haqida gapirilganda abu hurara aytadilarki shunda biz bir birimizga savol berib qoldikki bu ikkita odamni qaysisi mo'minroq deb ayyuhima aman minarjuln deb bu ikkita odamdan qaysisi iymoni komilroq haligi qarzni olgan odammi iymoni komilmi yoki haligi tillo chiqqandan keyin bu odam indamay qo'yaversa bo'lardiku to'g'rimi masalan hech kim uni bilmaydi uni guvoh ham yo'q edi boshqa yo'q edi uni olib indamaygina ikkinchi marta olib kelganda yana olib qo'yaversa bo'lardi mayli o'tgan vaqtiga roziman men bo'ladida deb olib qo'yaversa bo'lardi lekin bo'ldi olloh sendan ado qiluvdi deb haligi pulni oldim men deb ketaver degan joyida qarangki omonatni mana bu narsa bizga bitta narsani eslatadiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar odamlar xuddiki yuzta tuya bo'lsa ichida bitta nor tuya topilmaydigan holatda deganlar yuzta tuya bor ichida yuk ortadigan bitta nor tuya topolmaysan omonatli odam bormi deganda omonatli odam qo'l bilan sanaydigan darajada falon joyda falon kishi omonatli ustuvon joyda faloncha odam omonatli hatto shunaqangi zamonlar kelib qoladiki odamlarda bunchalik iymoni ziyoda buni bunchalik ham iymonli qanchalik qanchalik ham taqvoli deyiladi u odam lekin zarracha ham iymoni bo'lmaydi qanchalik ham omonatli bu deyiladi zarracha ham omonati bo'lmaydigan holatlar kelib qoladi deganlar mana bu narsa o'sha bani isroilda bo'lgan voqealardan buni imom buxoriy rahmaulloh sahihlarida keltirgan ekanlar o'zasi isroiliyotlardan <laughs> deyiladi bu isroiliyot deganda bizni tolibilmlarga shunaqa tushuncha kelib qolganki bir cho'pchak degan narsa kelib qolgan ko'pchilik odamga isroiliyot desa ayniqsa sunnat o'qigan kitob o'qigan tolibilmlarda ha bu isroiliyotlardan deb tashlab ketiladigan holatga kelib qolinadi unaqa emas ya'ni isroilyotlarni nimalari xabarlari ko'p kelgan bizga hatto rasulullohni o'zlari buni rivoyat qilib berganlar buni buxoriy sahiyda abu xurayradan abu hurayra rasulullohdan rivoyat qilib beryaptilar bizga buni isroil isroiliy xabar deyiladi bani isroilni xabarlari nihoyatda ularni xabarlari ko'p ekan juda ham iymonni oshiradigan odob axloqqa chaqiradigan xabarlari uh, ko'p ular haqida chunki ular eng uzoq muddat umr surgan ummatlardan hisoblanar ekan bani isroil uzoq umr ko'rgan ularda nihoyatda ko'p payg'ambarlar bo'lgan doim ularni payg'ambar bos boshqarib kelgan ekan rasululloh aytganlarki inna bani isroi bani isroilni payg'ambarlar boshqarib kelardi agar bir payg'ambar o'lsa o'rniga boshqa payg'ambar kelardi degan shunchalik olloh bergan haqiqatda ham olloh ular haqida qur'onda aytganki ala biz ularni butun olamlar uzra ularni afzal qildik degan ya'ni o'zini zamonasida bu bizni ummatdan afzal emas ular lekin o'zini zamonasida ular afzal odamlar bo'lgan afzalligini bitta ko'rinishi ularni faqat payg'ambar boshqargan bu juda katta ne'mat bu ya'ni odamlar ichida boshqaruvchi payg'ambar bo'lishi ma'sum kishi bo'lishi u bilan olloh o'rtasida vahiy aloqasi bo'lib turishi nihoyatda katta ne'mat bu ularga olloh mana shunday fazillarni bergan hatto ba'zi rivoyatlarda keladi qurtubiy tavsirida keltirgan ekanlar iso alayhissalom bilan muso alayhissalom o'rtasida to'rt mingta payg'ambar o'tgan degan ya'ni bular bani isroil payg'ambarlari muso alayhissalom ham iso alayhissalom ham shuning uchun ham isroiliy xabarlarda biz ya'ni kelgan paytda bulardan bu isroilyotdan ekan deb tashlab emas ulardagi ibratlardan foydalanadigan o'rinlari ko'p ekan isroiliy xabarlarda o'zi ulamolarni tafsiloti bor bunda masalan isroiliyotlardan <imitation> kelgan xabarlar qanaqa nimada ko'z bilan qaralinadi deganda ulardan kelgan xabarlar uch xil bo'ladi deyishgan ba'zi xabarlar bor uni rasululloh rivoyat qilib berganlar bizga hozir aytilganiga o'xshagan mana bunday xabarlarda ya'ni bular bizga hidoyat uchun aytilgan narsalar albatta hujjat bo'ladi qolaversa uni dinimizda asli bo'ladi uni masalan ota onani hurmat qilish to'g'risida masalan hadis ilg'or hadis salasa uchta kishini nimasi voqeasi bilasizlar bizdan oldingi ummatlarda uchta odam safarga chiqadi keyin yomg'ir yoqqandan keyin yomg'irdan qochib bir g'orga kirishadi g'orga kirib o'tirganda tog'dan bir katta xarsang tosh yumalab kelib g'orni og'zini qoplab qoladi baqirsa odam eshitmaydi odam o'tayotgan joy emas u yerda o'lishdan boshqa chora yo'q endi shunda bir biriga aytadiki bu yerdan sizlarni solih qilgan solih amallaringgina sizlarni qutqaradi deb o'zlarini xolis olloh uchun qilgan amallarini o'rtaga qo'yib ollohdan so'rashadi bittasi ota onasiga yaxshilik qilganligi haqida ishlarini eslab turib o'shani o'rtaga qo'yib ollohdan so'raydi ozroqqina ochiladi odam sig'maydigan bo'ladi ikkinchisi bir zino ishi imkoniyati bo'lib turib o'sha zino qilishni olloh uchun tark qilganligini xolis olloh uchun tark qilganligini aytgan paytda yana ozroq tosh siljiydi lekin odam chiqolmaydigan bo'ladi uchinchisi keyin bir ijarachini ishlatib uni haqqini olmay ketib qolgan bo'ladi uni beradigan pulini puliga bu odam dehqonchilik qilib ko'paytirib ko'paytirib vodiy to'la molga xizmatchiga to'lgan bo'ladi yillardan bir yili haligi xizmat ishlab ketgan odam ey ollohni bandasi meni haqqimni bergin deb kelgan paytda mana shu ko'rib turgan mol mulk hammasi seniki deydi meni ahmoq qilmagin men seni o'zimni haqqimni so'rab keldim sendan deganda yo'q rostdan ham mana shu seniki edi buni men dehqonchilik qildim ko'payib ketdi olloh baraka berib deganda hammasini haydab ketdi bitta ham narsa qoldirmadi degan shu ishimni men xolis olloh uchun qilguvdim ey robbim agar <laughs> o'zing uchun bo'lgan bo'lsa shu ish bizni bu yerdan qutqargin shuni o'rtaga qo'yib so'rayman deganda tosh siljigan uchalasi ham fansorafu <laughs> roshiddin deb keladi hadisda ya'ni bemalol chiqib yurib ketaverdilar <laughs> mana bundan bizga dalil chiqadiki inson ollohga duo qilgan paytda o'tmishda qilgan solih amallarini xolis olloh uchun qilgan amallarini o'rtaga qo'yib ollohdan so'rash mumkin ekanligi chiqadi bu vasila degani vasilani bir turi bu ham mana shunday ya'ni isroilyotlarda ko'p xabarlar kelgan ota ona haqida hurmat qilish haqida yoki bo'lmasa qo'shni yaxshilik qilish haqida xolislik haqida juda ko'p dalillar nimalar kelgan voqealar kelgan bular bizga hujjat bo'ladi ba'zi bir isroili xabarlar borki bizni dinimizga to'g'ri kelmaydi ularni davrida bo'lgan biz dinimizga to'g'ri kelmaydi masalan sulaymon alayhissalomga alloh taolo juda katta mulk bergan u kishiga shunchalik katta mulk berganki olloh aytadiki bu senga bergan bizni sovg'amiz xohla ishlat xohla birovga ber so'ralmaysan degan ye'ndi xohlagan odamingga xohlagancha ber xohlaganingni o'zingga ishlat so'ralmaysan degan u kishiga mis konlarini mis buloqlarini olloh chiqarib bergan mis ya'ni misni buloqlarini buloq qilib chiqarib bergan mis erigan mis shundoq buloq bo'lib oqib chiqib turgan jinlarni bo'ysundirib bergan alloh Allah. taolo shaytonlarni bo'ysundirib bergan ular shaytonlar u kishiga katta katta ishlar qilib bergan katta qozonlar katta katta qasrlar haykallar yasab berar ekan jinlar suv ostidagi olmoslarni gavharlarni nima qilib topib olib chiqib berar ekan g'ovvas bo'lgan jinlar suv ostidan olib chiqib beradigan jinlar bo'lgan butun shamol bo'ysundirilgan shamolga xohlagan tomoniga qarab es desa esar ekan bor palon joydagi shaharni uchirib ubor desa shamolga o'sha shahar yo'q ya'ni quvvatni qarang hozir masalan sulaymon alayhissalom kelib ki qolsa ichimizga bizdan quvvatli odam bo'lmaydi taqsir ayting amerikani uchirib uborsin shamolga ayting desa bor uchirib yubor amerikani desa yo'q amerika keyin xitoyda uchirib or desa xitoy yo'q mana shunday quvvat bo'lgan ya'ni bu deganiki juda katta quvvat bergan alloh taolo ya'ni demoqchimizki u kishiga o'sha jin shaytonlar katta katta haykallar yasab bergan haykal yasash bizni ummatda mumkin emas bu u kishini shariatida mumkin bo'lgan bizni shariatimizda haykal yasash mumkin emas hattoki rasululloh la'natlaganlar lanallohu musavvirin surat chizuvchilarni olloh la'natlasin yoki qabrlar ustiga masjid qurish mana bu narsalarni ba'zi anivalarda oldingilarda bo'lgan mana ashabul kafti haqida ashabul kaft topilgandan keyin ular ba'zilari aytganki biz ularni ustiga o'sha yotgan joylariga masjid quramiz deyishgan bizni ummatda bo'lsa rasululloh aytdilarki yahud va nasorolarni olloh la'natlasin ular o'zlarini ambiyolarini qabrlarini masjid qilib oldilar degan buni ala ala inni anhakum an zalik, ala inni anhakum anhakum ala inni an zalik deb 3 marta aytdilar ya'ni men sizlarni bundan qaytaraman qabrlar ustiga masjid qurishdan qaytaraman duo qildilarki ey Allohim, meni qabrimni ayt qilib olinishdan o'zing saqlagin boshqa rivoyatda vatanan yubad ya'ni ibodat qilinadigan but qilinishdan men sendan panoh tilayman deganlar rasulullohni qabrlarini bunday qilishdan Alloh saqlagan ya'ni bundan qaytarilgan isroilyotlarda mana shunday xabarlar keladiki bizni shariatda u mumkin emas bo'lgan narsalar masalan yunus alayhissalomni voqeasi ham xuddi shunday u kishi qavmidan xafa bo'lib chiqib ketganlaridan keyin kemaga minadilar kemada keyin suvni o'rtasiga ke borganda kema iztirobga tushib to'lqin to'lqin bo'lib kema qulashga yaqin bo'laveradi shunda kema sohibi aytadiki kattasi ichimizda xo'jasidan qochgan qul borga o'xshaydi deydi o'shani suvga otib yuborishimiz kerak kimni de tashlaymiz deganda qura tashlaganda yunus alayhissalom qura tashlashuvdi ular bilan qura yunusga tushdi yana tashlasa yana yunusga ular aytdi bu kishi solih odam buni tashlamaylik deb yana tashlasa yana shu kishiga tushgan yana tashlasa yana shu kishiga tushgan keyin bildilarki bu kishi o'sha demak mana shu narsaga hadaf ekanligini maqsad ekanligini bildilarda keyin ular u kishini suvga uloqtirdimi yoki ba'zi nimalarda o'zlari o'zlarini otib yuborgan degan endi hozir masalan bizni shariatimizda kemada ketayotgan bo'lsa kemaga og'irlik qilsa kimnidir suvga otib yuborish kerak bo'lsa ichimizdan bir kishini suvga otib yuborish mumkinmi mumkin emasmi ya'ni hammani qutqarib qolish uchun ko'pchilik bir kishi ko'p hamma uchun hamma bir kishi uchun degan qoida bilan masalan bir odamni dengizga otib yuborish mumkinmi yengillatish uchun yo'q mumkin emas ya'ni dalil al muslimuna tatakaf musulmonlarni qoni bir xil ular dushmanlarga qarshi hammasi bir tan bir jon va ularni zimmasi uchun eng past deyilgan odam ham musulmonlar zimmasidan gapira oladi bu hadisda rasululloh qachon aytganlar makka fathida makka fathida ummuhoniy ya'ni abu tolibni nimani ali ibn abi abutolibni singlisi ummuhoniy bir kofirni ya'ni u kofir o'zini erini ukalari bo'ladi qaynilari kofir bo'ladi rasululloh o'ldirishga buyurgan odamlar bo'ladi ular o'sha odamni himoyasiga oladi u ummhoni shunda abu tolib ali ibn abi tolib aytadilarki ali roziyallohu anhu men uni o'ldiraman deydi himoyangga olishingga qaramayman o'ldiraman deganda ummuhoniy kelib rasulullohdan aytadiki rasululloh men shu e, odamlarni himoyamga oluvdim akam ali o'ldirmoqchi deganda rasululloh aytdilarki sen himoyangga olgan odamni hech kim o'ldir olmaydi deganlar bitta zaifa ayol himoyamda man shu desa bitta kofir ya'ni uni rasululloh o'ldirishga buyurgan kofir odamni himoyamda shu desalar rasululloh o'shani himoyasini qabul qilyapti o'sha paytda aytdilar bu hadisni ularni zimmasida eng musulmonlarni eng kam deyilgan eng past odam deyilgani hatto ayol kishi uydan chiqmay o'tiradigan birorta mansabda ishlamaydigan ayol kishi mana shu meni himoyamda desa hech kim o'ldirolmaydi degani ya'ni, e, yani demoqchimizki bu ya'ni isroili xabarlardagi holatda masalan kim odamni masalan suvga otib yubordiku hozir bizni shariatimizda bunaqangi narsa yo'q ba'zi isroili xabarlarda kelgan narsalar bizni shariatimizda u narsa o'zgartirilgan unday bo'lsa u albatta olinmaydi u u iste'nos uchun voqeani tushunish uchun hikoya aytilinadi lekin hukmi shariat hukmi bilan hukm qilinadi ba'zi bir isroiliyotlar bor bizni shariatimizda uni umumiy dalillari bor umumiy masalan makarimul axloqqa chaqirgan boshqa o'sha umum dalil bilan ular ham istinos uchun olib ishlatilaveradi mana shunday ya'ni isroiliyot degani ya'ni demoqchimizki bittada olib bunday tashlab ya isroil xabar ekan deb o'tib ketadi degan narsa emas bu ibrat uchun aytsa bo'laveradi o'shandan kelib chiqib ko'pchilik muhaddislar muhaddislarbai isroila vala haroj buni muhaddislar emas ko'proq mufassirlar bundan ko'p foydalangan tafsir kitoblarini qaysisini ochsangiz isroilyotlar juda ham ko'p kelgan isroilyotlar ko'p kelgan shu hadisda ular dalil qilgan o'zlariga an bani isroila vala haroj ya'ni bani isroil haqida sizlar gapiraveringlar unda hech qanaqangi haraj bo'lmaydi siqilish bo'lmaydi deb ho'p isroilyotlarga kirib ketib qoldik bu hadisdagi abu hurarani hadisidagi voqeadan omonat nimasi chiqadi foydasi ollohni vakil qilgan ollohni kafil qilgan odamni olloh dar qo'ymasligi olloh uni tashlab qo'ymasligi chiqadi bu hadisda nihoyatda katta foyda bor kim agar ollohni o'ziga vakil qilib olsa ollohni o'ziga kafil qilib olsa olloh karim akramul akramin bo'lgan zot hech qachon ollohga suyangan odamni olloh tashlab qo'ymaydi dalili mana bitta dalili mana shu hozirgi voqeada odam o'ylamagan joydan inson sabab deb o'ylamagan joydan ham ya'ni bu sabab o'zi aslida masalan hozir o'tinni suvga tashlab yuborishingiz uni ichiga tillani joylab bu hazilakam tillo emas u bir ikki dinor bo'lsa ekan u ming dinor u to'rt kilodan ziyod oltin u o'sha narsani cho'p taxtani ichiga tiqib uni ponalar bilan mahkamlab turib jo'natibborishi sababmi sabab emasmi sabab lekin juda uzoq sabab bu ya'ni bu ollohu alam borib u yetmay qolish imkoniyati nechi foiz masalan aynan o'sha borib turib u taxta o'sha cho'p aynan o'sha qarz bergan odamni oldidan chiqish ehtimoli qanchalik ya'ni juda ham qiyin lekin bu odam uchun undan boshqa imkon yo'q o'zi undan boshqa imkon yo'q boridan foydalandi ya'ni bundan foyda chiqadiki inson ollohga tayangan odam bor imkoniyatdan foydalansa olloh unga o'sha uşa imkoniyatidan o'shani yaxshigina sababga aylantirib berar ekan buni nihoyatda dalillari juda ham ko'p mo'min odam ollohga tayangan odam biz mo'minmiz ollohga tayandik ollohni o'zimizga kafil qilib oldik ollohni o'zimizga vakil qilib oldik biz sabablar ushlagan paytda eng nihoyatda oxirgi holatgacha ham sababdan ya'ni hech qachon voz kechmasligimiz kerak ekan va qalbimiz to'la ishonchda bo'lishi kerakki mana shuni olloh taolo sabab qilishi mumkin olloh taologa tayandik o'shanda inhi va ollohga tayan ojiz bo'lib qolmadigan ko'pincha ya'ni ochiq muqarrar sabab ko'rinmasa odam ojizlik qiladida shunday o'zini tashlab yuboradi ba'zi xabarlarda eshitganmiz mo'g'illar bostirib kelgan paytda musulmonlardan shunchalik darajada qalbidan shajoat qalbidagi iymon olib qo'yilgan ekan umuman qo'rqinch paydo bo'lib qolgan mo'g'illarga nisbatan bir mo'g'ilni oldiga bir mo'min kishi borsa e keldingmi to'xtab tur qilichimni olib chiqay hozir deb kirib ketib qilichini olib chiqib turib o'shangacha kutib o'tirgan bu qilichini olib chiqib kallasini olib tashlagan ekan ikkita mo'g'il ikkita mo'g'il bir necha nice yuzlab musulmonlarni kelib bittasi u boshda bittasi bu boshda kelib yetaklab bir chekkaga olib borar ekanda o'sha yerga borib birin birin kallasini olib ekan kallasini kundaga qo'yib berib tutib turavergan ya'ni qalbga o'sha qo'rquv solib qo'yilgan dushmanni qalbidan musulmonlarni haybati olib qo'yilgan musulmonlarni qalbiga dushmandan qo'rqish o'sha zaiflik holati solib qo'yilgan bu allohni jazosi bu mana shu holatlar bo'lib o'tgan demoqchimanki mo'min odam hech qachon chorasiz bo'lib qolmasin hech qachon ya'ni cho'kayotgan odam hasga cho'pga yopishadiku hech bo'lmasa baqiradi birov eshitadi deb turib masalan yoki bir o'tlarga tarmashadi oyog'ini masalan yerga uzatib ko'radi bir tosh boshga ilinib qolamikan oyog'im teyib qolarmikan ya'ni sababdan ko'pi yo'q sabab bor lekin mo'min odam doim mana shu sabablarni qilishda bo'lishi kerak ekan alloh va taolo bizdan istagan narsa bizdagi imkoniyatni to'liq ishlatganligimizni ko'rishni xohlar ekan olloh mana shuni ko'rsa bo'ldi nusrat keladi shuni ishonavering shunga shuning uchun ham ibn taymiya rahimulloh mo'g'il tatarlar bilan urushgan paytda ollohga qasamki biz g'olib bo'lamiz deganlar shunda yonidagilari <laughs> inshoolloh deb ayting degan mayli inshoolloh deb baraka uchun aytaman taliq uchun emas lekin albatta g'olib bo'lamiz deb qasam ichib aytgan nimadan bunchalik ishonch bilan aytgan u kishi chunki musulmonlardagi jiddiy jahdni ko'rib birorta odam qolmasdan uyidan nima qolsa pichoq ilinadimi o'roq ilinadimi ya'ni payshaha ilinadimi qo'liga ilingan narsani ko'tarib chiqqan ayol erkak chiqqan mana shu holatni ko'rgandan keyin bo'ldi ollohni nusrati keladi degan ollohni nusrati mana shunday holatga keladi mana shunday holatda inson bo'ldi deb endi iloji yo'q deb qoladigan holatga borganda o'sha paytda ollohni nusrati keladi lekin o'shanday holatgacha istag'in billahi valat ajiz ollohdan madad so'ra hech qachon o'zingni ojizman deb oyoqni uzatib tashlab berma hech qachon kallangni kundaga qo'yib berma degani bu ya'ni har qanday holatda ham chiqish eshiklari bo'ladi biz bilmagan holatda bo'ladi hozirgi odam masalan suvga o'sha taxtani tashlab yuborganda qarang olloh qanday qilib turib o'zi yetkazyapti biz bilmagan holatda sabablar bor valillahi val ard osmonlar va yerni askarlari ollohniki olloh shunday bir narsalarni chiqaradiki inson hayoliga kelmagan hech mana shu narsa bo'ladi deb o'ylamagan holatlar bo'ladi ibrohim alayhissalomni o'tga tashlangan paytdagi holatini eslang kimni xayoliga keluvdi o'tga tushadi o't u kishiga gulzorga aylanadi deb kimni xayoliga de keluvdi hech kimni xayoliga kelmagan yoki muso alayhissalom masalan o'zini qavmi bilan qochib chiqqanda bani isroil bilan shundoq dengizga borib tiralgan yoqdan fir'avn butun lashkarlari bilan chiqqan ikkita tomon bir birini ko'rgandan keyin muso alayhissalomni al qavmi nima dedi inna <imle> ikkita <imle> jamoat bir birini ko'radigan holatga kelganda muso alayhissalomni ashoblari aytdiki bo'ldi biz qo'lga tushdik dedi shunda muso alayhissalom robbim men bilan birga lloh hidoyatlaydi lekin olloh hidoyati qayerdan kelishini hech kim <imle> bilmasdi olloh qanday qilib ularga nojot berishini hech kimni <imle> <imle> xayoliga <imle> <imle> kelmagan muso alayhissalomga olloh buyurdi ey muso asoyingiz bilan dengizni uring dengizni bir urgan paytda dengiz shundoq yorilib ikkita tog'dek bo'lib qolgan fakana katta tog'dek bo'lib qolgan ya'ni quruq oyoq nam bo'lmaydigan darajada qup quruq bo'lib qolgan shundoq yurib ketgan dengizni ichidan de birovni hayoliga kelmagan muso alayhissalomni qavmi bilan dengizdan chiqib bo'luvdi fer'avn askarlari bilan kirib bo'ldi o'sha joyga orqasidan bu fer'avnga qabr bo'ldi bu fer'avn uni un askarlariga kimni xayoliga keluvdi shu hech kimni xayoliga kelmagan narsa olloh hammasini yig'ib turib to'dalab bitta joyda jam qilib turib halok qilishga qodir bo'lgan zot shuning uchun ham biz e, ya'ni doim ollohni o'zimizga vakil tutishimiz ollohni kafil tutishimiz hech qachon ojizlikni bo'ynimizga olmasligimiz kerak istain billahi tajiz ollohdan sure, madad so'ra hech qachon ojiz bo'lma bir o'zingiz bo'lsangiz qonita ibrohim alayhissalomni alloh taolo ummat degan bir o'zi yerda mo'min odam bo'lgan ummat bo'lgan butun fir'avn o'sha paytdagi namrud fir'avn butun dunyoni qo'lga olgan fir'avn bo'lgan lekin ibrohim alayhissalomga hech narsa qilolmagan bir kishiga hech narsa qilolmagan bu ollohni subhanava taoloni boshqaruvchi ekanligi robbil alamin ekanligi allohdan so'raymizki allohim hammamizni iymonlarimizni salomat qilsin o'zini yo'lida sobit qadam qilsin o'ziga mo'min bo'lib shahid bo'lib yo'liqishni alloh hammamizga nasib qilsin allohim amin vaallloh nai muhammad vaala alihi vahabi amain valhamdulillahi robbi alami vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh